insonni xayolida doimo fikrlar bo'ladi. Bu fikrlar holatimizni belgilab beradi, holatimiz esa tanamizga ta'sir qiladi. Kundalik hayot tarzimizdan kelib chiqqan turli xil muammolar, stresslar tufayli bizda agressiya, depressiya paydo bo'lishi mumkin. Bu albatta holatimizga ta'sir qiladi, bizdagi kortizol va noradrenalin gormonlarini ishlab chiqaradi. Bular qo'rquv va g'azab sababli kelib chiqadi. Bu gormonlar tanamizga ta'sir qiladi, ya'ni qon bosimini, pulsni oshiradi, muskullarda spazm, qorinda og'riq, tanada og'riq, bo'g'imlarda og'riq, uyqusizlikka olib keladi. Nevropatologlar bunday holatda sedativ dori vositalaridan foydalanamiz, Grandaksin, Atarax va hokazo kabi dorilarni ishlatamiz va bularni vaqtinchalik pasaytirishga yordam beramiz. Undan tashqari bizda serotonin modda ishlab chiqariladi gormoni, bu baxt, ya'ni xursandlik gormoni hisoblanadi. Antidepressantlar ham serotoninni oshirishga qaratilgan bo'ladi va shu dorilar orqali biz bemor holatini yaxshilashga erishamiz. Lekin biz asosiy, ya'ni kasallikni ildiziga urmas ekanmiz, bu holatda yana qayta tiklanishga olib keladi. Ya'ni doira doim bir-biriga ulanaveradi. Doimo shunday holat bo'laversa, agar sizda qon bosimi ortishi, puls ortishi hisobiga yurak kasalliklari, muskullar spazmi, qorindagi, tanadagi og'riqlar hisobiga artritlar kabi holatlar kelib chiqishi mumkin, uyqusizlikka olib keladi. Bu og'irlashib boraveradi. Shunday ekan, hayotda doim yorqin tarafida bo'lishga harakat qiling, hayotingizdan pozitiv narsalar qidirishga intiling, asablaringizdan ehtiyot qiling.